Assalamu alaikum ve rahmetullah ve bereket. Hoş geldiniz Gülsara kızı meseleleri kanalına. Azlarım bir çetten kursatçı başlayayım. Ben Rusya'm kub soru bir vasıla değil. Bana karayla, bana mamı. Müşkember gülü. Müşkember gülünü mem deydi, isiyle de büsü yer deydi. Bunu uşanda dödesine gəpləşdiydi. İyisi o da qası kim onu kumup kim oraydı dediydi. Döde bilen tök aldı dödesi. Lekin bu suledi, mana qarayla. Suledi, güller tokulup gitti, kurup. De, o zaman bize şunu iplos bu yoldu, spırvan, mana arıq içi tuğulu gülü. Hala arılan spırmanım ne? Şimdi ben uzun çoğuyla olmam, lekin qarayla. Bu çi, aldın geli alıngan, bu koçet. Kıçkine koçet çeydi, mana mamında, mana maşında. Maşında, ama minden kıçkine var, koçet çeydi, de bu. Oşanı ekudik, aldın geli ekliyim, bir yıl gene buldum, mana. Bir yılda daraxt sifatga aylandi. Qarayli bo'yi, hozir aytaman necha bo'ldi. Mendan sal balaroq, pashti mamdan keyin 1.60, 1.65 atrofida daraxtga aylandi bu mana. Mana to'kka olib qo'ydik. Qayta-qayta so'rayapsizlar, shuncha addilni hammasi bittadan izoh berib chiqaman o'rtoqlar. To'k, mana to'k oldik, yerda edi. Endi hozir buni anaqa qilmaymiz. 1-2 kun mana turibdi. Ichkariga olib kiruvdik, darvozaxonaga so'lib qoldi. Endi dodasi aytadi, shu yerda turib tursin, deyaptilar. Lekin mana o'zim fikrim, yoki o'z turib atganlar bo'lsa, menga ham aytinglar. Men ko'p narsalarni muxlislarimdan o'rganaman. Men bu gulni hech qachon o'stirmaganman, bilmaymanman. U ishmam yo'q, bu gul bilan unaqa bilmayman. Nimaga? O'zim ham bilmayman. Hammani ko'yini har xilda, o'rtoqlar. Hidi juda ham o'tkir. Buni masalan darvozaxonaga qo'yib qo'ysangiz, allergiyasi borlar bo'lsa, ularga umuman bo'lmaydi bu gul. Maslahat bermayman, chunki o'sha kuni ham birovga beruvdik, biz bunda sindirib shoxidan berdik-da, anaqa gulini juda ham o'tkir ekan dedilar, ular ham sezdim, unaqacha ana qilmadilar demoqchiman-da. Endi qaranglar, bu gulni mana hozir shu turishida agar menga maslahat bera olsanglar, beringlar. Men o'zimni fikrim kesib pastidan bir qarichdan sal ko'proq qoldiramiz de kesib darvozaxonaga olib kirib qo'yamiz. Darvozaxona iliq, hali lekin kun issiq bo'lar ekan bu hafta turadi bu hafta. Mana gullar geran, bilasizlar geranlarni. Geranlarni o'rtoqlar aytaman. Bittadan hammasi izoh beraman. Geran gullarini prosta ekaman o'rtoqlar. Oddiy ekaman. Har yili bitta shu gullar, mana qaranglar, shu gullarni ko'chaga ekamiz, eshigimiz tagiga. Keyin yana olib kirib to'kka ekamiz kuzda, bahorda. To'ydan olib ko'chaga ekamiz, ko'proq ko'chaga ekiladi. Mana uy tashqarisiga. Qolganini hovliga ekib qo'yamiz-da. Keyin kuzda yana hammasini olib to'kka ko'chiramiz. O'sha o'sgani o'sadi, to'ydi, o'smagani siqilmayman. Xafa ham bo'lmaymiz. O'sgani o'sadi, o'smagani yo'q bo'lib ketadi. Yana o'sha bahor kelganda necha yillik gullar bilan har yili olib, har yili ekilib, mashq qilinadi. Bir xilgina rangi bor, menda qizil, bittasi mana mamnaqa, mana. Eng yaxshisi mana shu. Bu o'zimiz prostoy, u suradi juda ham beyor, beyozorgina. U suradigan gul bu hech ham mana ma'minisi qiyinroq o'sadi. Bu ma'nimcha bu chatishtirilgan bo'lsa kerakda, shunaqa bo'lsa kerak, mana bunaqa chitta-chitta. Bu uncha yaxshi o'smaydi. Nu o'sibdi, bor, yo'q emas, bo'ldi bu gul. Geran to'g'risida aytdim. Endi mana nimami? Kalanxoy. Kalanxoy ochilganida rus yoqudi demanga. Juda ham chiroyli, 5 oylab, 4 oylab, 3 oylab ochilaveradi. O'sha bitta ochilgani, mana mana shundan bitta gul chiqsa, endi mana bu yog'iga ochiltira olmayapman-da buni o'rtoqlar. Mana kesdim ham, kalta qilib tashladim ham, bar ochilman. Mana shunaqa, lekin juda ham chiroyli, mana turishini qarayman buni. Dum-dumaloq qopda uchib qopdi mana buni. Juda ham chiroyli o'sadi. Mana bunisi ham men qotta-qotta olib tashlasam xuddi shunaqa bo'ladi-da. Endi hayronman, bilmayman. Bu gulga nima deydi? Geranni bundan ko'ra ko'proq yaxshi ko'raman. Bunga unaqa menda masalan anaqa uyg'onmadi. O'rtoqlar, nima deydi unaqa? Juda nima yo'q.
bugulga kalan qo'ygan. Men o'sha kuni aytdimda ochilgan gullarni yaxshi ko'raman dedim. Birov menga komment yozardi, "Ne ochilmagan gullarni yomon ko'rish kerak." Yo'q, yomon ko'rish kerak emas. Mana qaranglar, har bir odamni o'zini qanaqadir nimasi bo'ladi-da endi. Mana aytadiku, hamma odamni didi har xil. Birovga bu yoqadi, birovga ochilgan gul yoqadi, birovga umuman gul yoqmaydi masalan-da. Endi men shunaqa tipaj odamman. Menga ochilgan gullar yoqadi. Ustoli to'g'risi aldamayman. Shunaqa. Borini aytaman. Bu gulga ham unaqa boshida rosa ishqim tushdi, rosa chiroyli ochilardi. Keyin mana 1 yil bo'ldi, mana ochilmaydi mana bu gul. Umuman ochilayotgani yo'q-da. O'stirishni bilmayapman chunki. Buni hadib kesurganichi. Mana qarayman, men buni kesib tashlayman-a. Keskandan keyin mana mamti qoladimi? Yana ekishim kerak-da. Yuragim bo'lmay tashlab yorgan. Ishonmaysizlarmi? O'shanaqa odamman-da. Chunmasda meni mana shu girinni ham xuddi shunaqa. Men bitta katta yosh o'qituvchi ayol yozibdilar. Rahmat, to'ppa to'g'ri aytyapsiz, to'ppa to'g'ri aytyapsiz. Bu tuvelan qarash o'zi bu men mana qaranglar. Hammasini hozir tozalash kerak, artib surtish kerak. Bu shunaqa menga o'zi og'ir, bu o'rtoqlar meni mana bilan ko'tarish o'zi og'ir. To'g'risi. To'g'ri aytyaptilar. Men mana shu bu yil menimcha oxiri yil, keyingi yildan unaqa umuman gullarni kamaytiraman. Prosta har yil aytaman, har yil meni mana shu yurayim bo'lmaydi, shularni tashlab yorgan o'rtoqlar. To'g'risi. Endi baribir kuchga qarab qilinadi hamma ish ham. Me'yor bilan bo'lish kerak, yoshni ham hurmat qilish kerak odam, chunki har yoshi o'zini mo'jizasi bor. Har yoshda odam o'zini yoshiga doir narsalar bilan shug'ullanish kerak. Endi masalan, nima yana ko'rsatib o'tayman, mana ko'plar so'radi-da mendan. Mana piyongul olib keluvdim, akam otam uydan, otam o'zim otajonim uydan mana piyongul o'rtoqlar. Mana shu topga bekib qo'ydim ikkita piyongulni, mana bittasi. Voy, mana mamti bittasi. Bunichi mana qaranglar, mana quriyapti de bu. Mana o'sadimi yo'q bilmayman. Mana namnaqani bor edi, nima deydi? Qipiq eshiklarni randlay. O'sha qipiqni ham yopib qo'ydim, lekin buni yopish kerak. Buni ustiga menimcha antan somon olib kelib tashab qo'ysammikan? Mana mashitda piyongullarim ikkita. Xudo xolasi chiqadi. Piyongul juda ham yaxshi ko'raman. Piyongulni etdim. Yaxshilab eshitinglar-da, menga savol berasizlar-da. Gulnora opa yoki Gulnoraxon, ashi qizil gulingiz nomi nima desa, qaranglar, hamma qiz gullarim qizilda, e'tibor beringlar-da. Qaysi birini bilmayman. Shuning uchun bir chetdan aytaman. Mana mamo gulli nomi Salviya. Buni erta bahorda bozorga borasizlar. TTZ bozor, Chirchiq bozor, men biladiganlar. Ani Chorsulada ham bozorlar ko'p. O Nazarbeyda ko'pri tegida bo'lardi, burun katta bozor. Hali ham bo'lsa kerak, men aniq bilmayman. Hozir rosa ko'p gul bozorlar. Mana u hamma bozorda sotiladi bu. Faqat buni karlikovisi bor. O'smaydi ham bo'yi pasi. A bu mamlaqa jaydari. Jaydari oddiysi. O'zi ko'chatini o'zi ham katta-katta 20-30 sm, 40-50 sm bo'ladi ko'chati. O'sib ketadi-da bu. Mana shu Salviya nomi bu gulni mana. Hali kumki bo'lib turibdi. Bugun xudo xolasi 18 oktyabr 2024 yil o'rtoqlar ochiladi. Mana shunaqa baylari ham yam yashil bo'lib turadi. Bilmayman, menga yoqadi. Endi yoqqan odam navbat yo'q. Qaranglar, buni rosa ham beorgul bu ham o'rtoqlar. Mana mamu, mana hozir urug'i bor-da, buni ichida ko'rsatdim necha martalar. Mana shu urug'ini olib qo'yasizlar. O'sha erta bahorda biroq chetroqlarga, yumshoqroq joyiga ozgina go'ng aralashtirib sepib qo'ysanglar, duvillab chiqib keladi. Ekib qo'yasizlar u surat. Mana nimaga aytyapman, esimga tushgan, mana o vantdagilar o'shalar o'zim sepganimdan chiqqan. U mana hammaqa keyin ekib tashladim. Bu bo'ldi, sizlarga aytdim. Endi gultonchi xo'rozlar ham rosa ko'p bo'ladi bozorda, lekin gultonchi xo'roz ham karlikovi bo'ladi, bo'yi uzuni bo'ladi. So'rab olasizlar, bu gultonchi xo'rozdan ekmaymanman. Har yili o'zi to'kiladi, o'zi chiqadi. O'sha chiqqani qayerdan chiqsa o'sha yerda qoldiraman. O'sura mana ko'ryapsizmi? Men bitta antlaga ekuvdim. Yonma-yon bo'lsin deb. Mana 1 2 3 4 5 ko'p ko'cha to'la gultonchi xo'roz. O'zi to'kiladi, o'zi chiqadi. Yaxshi gul bu ham. Yoqadi menga. Chiroyli gulda. Endi men bitta. Bu atirgul oddiy. Mana qizil atirgul oddiy. Bo'ldi. Gullarimni ekib chiqaman. Mana girenlarni ildizsiz tiqib qo'yganman. Mana shularni ham tashlagim kelmadi, o'rtoqlar.
İldizsiz mənə yerə qatıb qoydum. Hazırca uçuşuvat. Hatta bunu yamca, mənə maşının üstünü yam. Prosta klonka təşəb qoysa, mənimca qışda yam ölməsə kereydi bu öyleyim mən. Mənə səl kutarılad deyim, mənimki. Mənə mənə bir səl turpaq kutarıb, klonka təşəb qoysa, tururad mənimca. Endi mənə mənə gül, qayıtta sual verir vəsli ortalı, yaşda bir iş deyilə. Bu gül kartuşka gül özbeçədə, oruscədə gərgin deyilədə. Təkədə bunu xuddan o, uzumuz kartuşka gül oxşa gənra kartuşka bülədə. Mənə ildizi kartuşka bül, ortalı. Hazır mənə kanalımda rəsikub qoyvət gəlmə üçün, bu gül doğrusu rəsikub mahlumat avamma, ekip sotgən ləyəm barəkən, ekip prusta nəqiyən ləyəm barəkən, uşilə etiş vətdi ki, mən dedi, amin mən dedilər. Bugün ham o'qidim, mana komment bedroomga bordim degan anaqamda kartoshkasini olmayman deyaptilar. Olmaymanda qoladi de, tegida deyaptilar. Qishgacha turaversin deyaptilar, olmayin deyaptilar. Ana qor yoqquncha de. Keyin buni kartoshkasini mana masalan yer baland qilib qo'ymaslar de, xuddi ana burunlari atir gullarini ham ko'mardik. Burunlari, burungi mana yoshim deylar bilan har doim atirgulli ko'milardi burunlar. Uzumlar mana yer bilan bunda dumboq qo'mib, xuddi shunaqa qilib ko'tarib qo'mib qo'yaman deyaptilar. Bo'ldi, hech narsa qilmaydi, keyin bahorda o'zi yana o'sib chiqaradi deyaptilar. Shunaqa qilmoqchiman. O'rtoqlar, yaxshi variant ekan. Men qilaman, o'zimni qiynab, gulni qiynab, qovursin. Allohga tavakkul qilaman. O'sha yer o'zida qoladi. Xuddi ular aytgandek, bunda balan-balan qilib yopib qo'yaman. Mana bu gul, gargin guli, o'rtoqlar. Anunsi oqi, uanda to'q qizili bor, ma'mulari oranjiy sifat qizil. Bu gulni qachon ochiladi? Savol beribsizlar. O'zi 1-2-3 yilmi bo'ldi o'stirayotganim. Oldingi yilgilarimni, xo'rozlarimni yeb tashlagan. Mashaqa ustil ishladi, mamt edi unda, kim bilsa. Yaxshi bo'lmadi, lekin joyi yaxshi edi. Bu yerda prosta bu yil juda ham tovuqlarga, jo'jalarga qattiq turdim, bu yoqqa keltirmadim. Mana meni ko'rsa, qochishadi o'sha yoqqa. Ani kattaroqlar umuman kelmaydi, chunki kelsa kesyotaman. Tekqizmayman ularga, lekin otaman, tutib bu hovliga kelishmasin deb. Mana bu gul gargin, yana bir marta aytaman, kartoshka bu tegida. O'sha kartoshkasini qoldiraman. Qayta-qayta savol beryapsizlar-da. Iltimos, o'rtoqlar, podpiska bo'lib, kalkulchik bosib qo'yinglar. Har bitta roligim sizlarga boradi-da. Men har bitta roligida gapiraman, lekin yana-yana savol berasizlar-da, menga noqulay bo'ladi, o'rtoq. Anor to'g'risida menga rosa maslahat berishdi. Burunlari, anorlarni, anjirlarni o'rashardi, esinglarda bo'lsa, qamishlar bilan, somonlar bilan, hashaylar bilan boylashardi-da, anori o'rashardi. Hozir bilmaslar o'zingizlar. Yomon hech narsa gap etmayman, lekin o kichkinasini o'rab qo'ymoqchiman. Kattasini anaqa qilmayman, kichkinasini xudo xolisi yopib qo'ymoqchiman ustini. Bo'ldi. Keyin menga rosa kimdir bugun kommentariyada yozibdilar-da, daraxtni hadib gul ekib tashabsiz hovlingizga. O'rtoqlar, men bu tarafda hech narsa hosil bo'lmaydi menda. Ya'ni sizlarga aytaman-da, umuman hosil bu yerda bo'lmayapti. Mana bu yil faqat mana Bolgariya ekdi, mana mashetda bo'ldi, chunki quyosh tushdi, ozgina bo'ldi. Lekin burunlar botim yo'lak edi-ku, yo'lak edi. Mana yog'li eksam shuni faqat gul o'sadi bu to'rtoqlar. Boshqa narsa o'smaydi. Ekib ko'rdik, har yili uji bo'lmayapti, shuning uchun gul ekib qo'yaman bu yoq tarafga. Bu yerdachi bir yarim sotiqcha joy bo'lsa kerak bu menimcha. Shunaqa bo'lmayapti bu yerda shu narsa eksa. Endi bu yoq tarafni mana qaray, bu yerda faqat mana ma'mugul, ma'mugul, yuvanti bitta atir gulidi, nima edi? Qolgani qaranglar, daraxt, o'ri bor, mana ikkita o'ri. Qaranglar, noki bor. Mamda mana ma'mu darji joy yo'q ekishga o'rtoqlar. Bular bir-birini yopib tashlaydi-ku. Mamda nokim bor edi, qurib qoldi. Mana bu yerda xurmon bor, olmam bor, uzumim bor o'rtoqlar. Endi o'zi 2 sotiq joy jami. Hozir olsanglar mana mashet bilan mana manbet 1 sotiq bo'ladi. 1 sotiq joy qancha daraxt ekish mumkin? 5 metr bo'lish kerak kamida har bitta daraxt xorasi. Qaranglar, o'ri, o'ri, anor, not, mamda nokim bor edi, nok yo'q. Mana mamni smorodina nok o'lib qoldi. Mamki yong'oq bor, lekin yong'oq o'zi chiqqan uchun tegmadi. Buni olib boshqa joyga ekamiz mamcha yong'oq. Ani kuni videoda ko'rdim, bu yong'oq bo'lmasa ekan hovliga. Buni olib qo'yaman. Mana bu yerda nima edi? Xurmo, olma, uzum menga yetishibdi-da. Mana gullar, gullarni shunaqa, bunaqa joylarda o'zi nima o'sadi o'rtoqlar? Mana bizni bu yil rosa ko'p baqlajon ekdilar, umuman kerak emas-da.
unaqa bizə 2 2 araba qılacaq yetədi ortanı 2 araba qılacaq 2 arıq balgarski yetədi bizə biz satmasək. Yəni mən pomidor özü çıxıb özüs. Mənim gülüm. Bu gülüm xrizantemi ortalı. Bu gülü omisilər ham heç nəsə qımisli qışda ham yozda ham özü usura yozı bilan kömkə olub duradı. Bahardan uju başlaydı kökərişi. A qışda ham kök olub duradı. Sekin-sekin özü quruyidi de. Keyin baharda tozalab qoyasizlar. Bo'ldi, olinmaydi bu. Bu mana har yili bitta joyda o'suradigan gul bu. Men bu bitum bo'lganini hisobiga butga shu gulni ekdim. Chunki butga men shu gulni ekdim. Men bularni yopib turadi-ham, ham chiroyli gul, yaxshi ko'raman bu gulni, shuning uchun ekdim. Mana bu xrizantema, rostsam yaxshi gul bu. Kuzda ochiladi, kech kuzda. Mana men shu o'zining, men shu oktyabr oyida ochildi menimcha. Aytasiz, mamlari, chittalari yoqtirmayman men, xafa bo'lmasin bu gulni menni. Bu gulni mana men naqadi? Naqa. Ani chiroyli deb o'ylayman. Endi bular ham xafa bo'lmasin menni. Mayli. Yomon demaymiz u, hammani dedi har xil. Bu yoq hovlimni o'zida qaranglar, nechta daraxt bor, shoptoli, shoptoli, olcha, olma, nariyada olxo'rim bor. Mana bu hovliga ham narsa ekamiz, mana balgarilar. Endi tovuq jo'jali bo'lgan uchun hamma yoq hozir mantlar mana qo'yib yotibdi-da. Mayli, olmaymiz, o'shalar chiqqanda yeb yurisha, shuning uchun olmaymiz. Atak to'g'rilab qo'yamiz uni ham. Mamla ham o'sha kalakolchi xrizantemalar mana bu ham o'zi chiqib o'zi o'sdi oldingi yildan qolgan ko'rdinglar o'zi chiqib o'zi o'sa. Keyin yana bitta mana bu yerda gul bor. Mana mamma anor ekib qo'ydim, anor. Qayerga kesli endi. Mana mamma kik shoxi. O'sishini qaranglar, mazza qilib o'sayotganini ko'rasizlar mana. Mana. Kik shoxi. Ko'rdinglar? Endi buni ham olamiz chunki qoldirgani qo'ynim bo'lmaydi. Mayli, ekib ko'ramiz. Mana bitta, yovantda bitta, kakraz bo'tda ikkita, ikkita tuvakka ekib qo'yamiz. Hozir qo'limiz tegmayapti. Dodasini ham vaqtlar bo'lmayapti, ishdan ishga, ishdan ishga. Mana buni qaranglar endi, sadani, asalliq qaranglar mana. Voy, asal. Mana. Urug'lamadi hamda, ko'rsam endi urug' boylagan mana. Ana gullar yashashni boshlagan. Mana hidini. Bir ham yaxshi. Bunu mashina qilib endi bu agarotni tozalaymiz sekin sekin bilmayman o'yish kerak o'yiladi men bu yerda mana qaranglar uzumda ovanetdan bitta uzum ekib qo'yganman yaxshi uzum qanaqadir bilmayman esimda yo'q nima uzumlarga chunki ikkita uzumni ekuvdim уже esimdan chiqib qoldi qaysi qanaqa edi bo'ldi shu mana shu gullarim yaxshilab eshitib oldinglar endi yana xos mendan so'rashibdi materialni necha metrdan oldingiz deb ana pastelni belgiga olib qo'y material 5 metr 20 santimetrdan oldim chiqqanidan keyin ko'rsataman nima chiqdi nima qo'ydi ular 5 metr oling deyishdi men aytdimki 5 metr emas 5 u 10 oling unda deyishdi yo'q men aytdim 5 u 20 dan beraveringlar dedim 5 u 20 dan 15 metr 60 santimetr material oldim o'rtoqlar bo'ldi shu men shuni sizlarga tushuntirish uchun mana shu rolikni qo'ydim endichi mana bunaqada savol berishadi keyin mana mana shu roligimni ko'rishmaydi keyingi rolikda yana savol berishadi mana to'g'risida to'g'ri javob bergansizlar hammanglar to'g'ri bir ikkitagina sal xato atak 100% to'g'ri javob berishgan hamma shu shunaqa endi yana sizlarga hozir narsa ko'rsataman xudolar ajoyibda hayot qo'yingizchi ana mayli maqtanib ko'pli ana qilishadi xolis xolisdi anaqamdi hozir ko'rsataman sizlarga o'rtoqlar qaysini kim qilan nima qilan hozir man syomka qilyapman azizlarim qaranglar juda ajoyibda mana klonkani kecha tavakkal просто olgandimda man qaranglar tulnan gullar bilan mana mana gilamni anaqalarni rosa tushibdi o'zim ko'rib o'zim hayron qoldim qarang qanaqa tushgan tovba ajoyib ne xolis bo'lsa bo'laveradi hamma narsa mana stolni ochib qo'ydim katta qilman o'zi kichkinaku mana o'rtasiga qo'yildida mana uni otam sarpomda qilganlar menga o'sha stolim siz yaxshi ko'raman shu stolimni voy bu stol rosa xizmat qildi endi mana qaranglar to'qishni boshladim yana bugun ancha to'qidim xudo xohlasa mana qaranglar bu mana bu katta turibdi mana qaranglar oldi mana oldi bu orqasi endi
Mana qaraylar. Orqasi oldi. Hozir yana mana bir 10 sm to'qsam, shundan endi mana proyma chiqaziladi oldiga. Chunki yana joyini qoldirdim. Chunki o'rtay bo'lib qoldi, chunki bilmayman ish qilib. O'lchab qildim, boshqa anaqalay qarab. 1 2 3 4 5 ta tugmacha bor. Oldinacha mana bunaqa tepparoqqacha tekis qilib chiqmoqchi o'rtog'lar. Mana mana orqasi bo'lsa, masalan, bu yerda 3 sm bo'ladi-ku, oldinigidek bir mamtlardan 10 sm, 15 sm qilaman-da. Shuni mana bunaqa tomog'ingizni te yopiq turadi-da, ya'ni qish kunlari yaxshi issiq bo'ladi. Ani nimcha, mana bunaqa deyman, nimcha hozir ko'rsataman. Buni ham o'zim to'qiganman. Endi o'rgan chiqding. Aniki unaqa bilmayman-mi? Unaqa ani texnologiyalarni bilmayman. Mayli, endi bilmasam ham tavakkal to'qiyman. Mana ham ochiq bo'lib ketgan, nima nimamdi? Oldi mana. U unaqa qilmoqchimiz, mana tekis qilib olib chiqib, mamitdan bunday qilmoqchiman. Mana yopiq, tipa sviterga o'xshab qilmoqchiman. Shunda tomoqlaringiz, mana nima dixatilni organi puchi bor, mana nafas olish yo'llarini yopib turadigan qilib to'qimoqchiman mana o'rtog'da. Buni qaranglar, har xil. Mana bu yer orqasi dyureksli, oldi bunaqa, bu yer ham dyureksli sal boshqacha. Mana bu xatolar ketgan, lekin rasa kiydim. Shunaqa qulay, shunaqa yaxshi, oddiy ipdan to'qiganman uni akrildan. Ma'muchi shersi bor azgina. Qancha turadi? Foiz. Shersini iplar qimmat. Da xolasa mana oldini pastda yarmi bitdi, yarmini yarmi bitdi, yarmini endi mana bitta yana hozir 1 2 40 sm to'qsam bir yoq polochkasi, oldi polochkasi bitadi. Bir yoq olti qismi. Keyin bu yoq tarafiga bitta to'qsam, nima qilib? Shuni bu yoq bitta nimchamiz bitadi. Inshaalloh hali bor, lekin unga hozir bor hali. Buni ichida endi hozir ishla qilaman. Ustala keladi baribir unda bunda. Ular ishlab ketgandan keyin hamma baribir changida uyda buyida bo'ladi. Uni tozalayman, ustiga ovqat poqat beraman. Shunaqa ishlar bilan bandman. Oshxonamni mebelini xudo xolasi 21-22 laga qo'yib beraman dedi. Bilmadim endi. Ko'ramiz agar xudo insof bersa, oshxonamni mebellarni qo'yib bersa, xudo xolasa ne yap ko'rsataman sizlarga xudosi. Mana qarayapsizmi, chiroyli rang. Oddiyginadek. Nariga bordi, gulli olganim, unicha oshxonaga yozib qo'ydim. Ko'nglim bo'lmadi. Yangi narsa-ku. Yangilik uchun dumaloq stolga yozgim kelmadi. Lekin u dumaloq stolga baribir, u dumaloq stolga gul taxlamayman. Mana boshqa narsalarga taxlayman, gullarni qo'yaman. Ko'ramiz. Gullar ko'pini nariga uyga borib tashlamoqchiman o'rtoqlar, chunki qara olmayman, kuchim yetmaydi. Kerak-kerakni qoldiraman bo'ldi, chunki ularni baribir hammasiga sug'orish kerak, qarish kerak-da o'rtoqlar. Ular turgandan keyin chang bo'la boshqa bo'ladi, ish ko'p. Keyin kelin olgandan keyin inshaalloh u ishlarni bemalol o'zim qilaveraman. Xolasi. Shunaqa iplarni ko'rsanglar, ip oladigan do'konga borganingizda anaqa ko'zingiz quvnab ketadi-da, lekin bilaman kuchim yetmaydi uni olganimdan to'qishga. Mana hozir mana shu qaranglar 13 ta ip oldim. Qaranglar nimcha qancha ichishayotgan sizlarga yetib beraman. 13 ta ip oldim, 26 ming deyo ma'lumcha bu ip. Qaranglar bir past kecha 26 mingmi, 23 mingmi, shunaqa 26 ming ma'lumcha. 25 mingdan ham bermadimi? Kecha yo 25 mingdan berdim, eslay olmayman. Xullas mana 25 mingdan deganingizda ham 10 tasi 250 ming bo'ladi, 2 tasi 50 ming bo'ladi, 300 ming bo'ladi, yana bittasini qo'shsanglar 325 ming bo'ladi. Mana shunimcha 325 mingga tushadi o'rtoqlar, o'zingiz to'qiganingizda. Lekin mana mashu, mana oddiy akrildan to'qigan nimcham bor-ku, mana mana nimcham. Be anaqa kiydim. Nima deydi? Be armon kiydim.
Bundan tashqari 2 tushdi bitta sotib olgandim chan bor edi. Uni ham kiyganman, lekin mana men shu o'zimni to'qiganim, mana uzun qilib to'qiganmanda bo'ksalaringiz bilan yopib turadi-da. Uzungina. Keyin o'zim to'qiganim uchunmi, bilmayman, rosa kiyamanda, xolos kam. Shu rosa kiydim bunimcha, lekin bearmon keldi. Xullas kalam, agar 12 ta ip ketsa 300 mingga tushadi, agar 13 ta ip ketsa 325 mingga tushadi. Ko'zingizning nuri, mehnatingiz, buni qadalib o'tirib to'qiysiz, mayli, lekin nima qilasiz? Boshqa ish ham qilasiz bo'lar bu mana. Har 12 ta qatorda, mana har 12 ta qatordan keyin 12-chi qatorda mana bu tugmachaga nima qilib petla qoldiramiz. Mana uchtasi chiroyli chiqdi, mana ikkitasi sal xunira chiqdi, nasib qilsin. Bilmaydi, xudo xolasi. Xolasi bitsa, kiyib ko'rsatamaslik. Xalatlarim ustida. Bo'ldi, endi tugatamiz. Hammalar sog'-salomat bo'linglar, joningizlar omon bo'lsin. Darvozaxonaga bir kelib, mana gulni olib qo'yaymi? Mana oynada turibdi-ku gul. Ko'rmadingizmi? Mana. Mana oynada gul turibdi. Bu gulni o'sha kuni yomg'ir yoqqani sinib ketdi, o'sha gul hali turibdi mana. YouTube'im nimasi ham turibdi. Podpisatsiya bo'lish esingizdan chiqmasin. Podpiska bo'linglar, kommentariy yozinglar. Like bosish esingizdan chiqazmanglar. Mana ko'rdinglarmi? Kirdinglarmi? Sizlar like bosib qo'yinglar, keyin ko'ringlar. Shunda esingizdan chiqmaydi. Like bosish. Albatta podpisatsiya bo'linglar. Kecha ipodromda bir 4 tami, 5 tami muxlisam endi ko'rishar ekanda roliklarim. Tag ikkitasi juda ikkitami uchtasi juda ashaddiy ko'radiganlar ekan. Bittasi ko'rib turar ekanlar mana YouTube anaqa beradi-yu nima ko'rishga. Yana bittasi shu ovozimni ozgina tanib siz o'sha blogersiz deb gapirishdi shunaqa. Bir 5 tachami muxlisala tanishdi mana. Gaplashdik ular bilan. Hammalarga rahmat, sog' bo'linglar. Nasiba ko'rmasizmi? Bitta o'sha muxlisam o'zim podpisatsiya qildirib qo'ydim. Ikkitasidan so'rovdim, podpiska bo'lganmisiz? Albatta dedi. Voy xudoga shukr dedim. Menga podpiska bo'lgan muxlisalarimni ham uchratdim dedim. Ko'plar ko'chada men sizni ko'raman, men sizni ko'raman, rosa ko'raman deyshatdi, podpiska bo'lganmisiz desam, yo'q deyshatdi. Shunchun xursand bo'lib ketdim kecha. Ikkitasi podpiska bo'lganman men sizga deyishdi. Keyin oilalarim, opalarim, shu qaringlar esimda yo'q. Anaqa kommentariy ham yozar ekanlar menga ikkalasi. Oilam, opalarim ekanda bitta yonlarida klonka, mashkilon qo'yotganim dey muxlisam anaqa men tanishtirdilar-da, aytdim sizga ko'ring shularni. Keyin aytdim, albatta bularni meni kanalimga obuna qilib qo'ying dedim. Ko'radilar. Azgina bar boshqacha anaqa bo'ladilar desam, deb oilalar qarab qo'yibdi. Katta yoshgina ayol ekanlar. Mashalloh, mashalloh bozorlar qilib yurishibdi, uchta bo'lib yurishibdi. Ikkitasi tanidi, oilalar faqat tanimasganlar shekilli. Rahmat hammalarga sog'-salomat bo'linglar. Hammalarni Allohcha yaxshi ko'raman, azm qilsalar. Joningizlar omon bo'lsin. Ikki dunyo saodatini ko'ringlar. Hech qachon kasal bo'lmanglar. Mana sovuq kunlar kelyapti. O'zingizni ehtiyot qilinglar. Men ham xudo xolisi o'zimni ehtiyot qilaman. Allohimizni bilan. Hammamiz yaxshi yuraylik. Vatanimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Bir-birimizni qadrimizga yetib yuraylik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.